Ertalab sog' omon turolgan bo'lsang, charog'on quyoshni ko'rolgan bo'lsang, onangdan hol ahvol so'ralgan bo'lsang, demakki buguning eng chiroyli kun. Eshitsang juftingdan mehrli kalom, farzanding jilmayib aytsa assalom, otang duo qilsa omon bo'l bolam, demakki buguning eng chiroyli kun. Dilingga eng go'zal tilaklar to'lsa, orzular ushalsa, armonlar o'lsa, aytar so'zlaringda shukring bo'lsa, demakki buguning eng chiroyli kun. Biror yaqiningdan bo'lmasang judo, qalbing o'rtamasa alamli nido, yana bir kun uchun rizq bersa Xudo, demakki buguning eng chiroyli kun. Buguningiz muborak.